Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Hashamatli va nomdor Parizot restorani bugun har kungidan boshqacha bezatildi. Bugungi kelin-kuyov Buxoroning eng oldi kishilarining farzandlari. Ikki mashhur zargar quda bo'layotganini alohida ta'kidlayotgandek, oltin rangi va zarxal bezaklarga alohida urg'u berilgan edi. Bu xalq tanigan zargarlar, Safo zargar va Murtazo zargar hurmati uchun hatto Parizotning rasmiy xo'jayini Zulfiza, ish yurituvchilar va aka-ukalariga ham ishonmay, shaxsan Moskvadan ishini chala tashlab uchib keldi. Mehmonlar bilan to'lgan restoran stollari noz-ne'matlar bilan liq to'la. Yo'q narsaning o'zi yo'q degan gap xuddi shu yerda joiz. Faqat kelin-kuyov kechikishayotgan edi. Qishning uzun kechalarining soat kechki 21:00 ga yetganda mehmonlar orasida shivir-shivir boshlandi. Kimdir asta sirg'alib ketib qoldi. Kimdir qo'l telefoniga yopishdi. Yana kimdir atrofga alang-jalang qarab, mishmishning rost yoki yolg'onligiga ishonch hosil qilishga urindi. Emishki, kuyov yo'qolib qolibdi. Kelinning uydagilar kuta-kuta, oxiri nima qilarini bilmay restorandagilarga qo'ng'iroq qilishganmish. Rostdan oq kostyum shim kiyib, savlat to'kib yuradigan kuyovning otasi Safo zargar ko'rinmay qoldi. Kelin tomondan tashrif buyurganlar ancha siyraklashib qolishdi. Safo zargar ham, Murtazo zargar ham Buxoroning eski shahar qismidan. Inqilobdan oldin Oybibi Inoq, inqilobdan so'ng Pajarka deya tanilgan guzardan. Qadim Buxoroning eski shahar qismidagi ko'chalarning yoshlari o'z fe'l atvori bilan boshqalardan ancha farq qilishadi azaldan. Chunki shaharning bu qismida tub aholi yashaydida. Ularning boboyu bobokalonlari shu maskanda yashab o'tishgan. Taki zindon guzaridagilar urushqoqligi, bangi choyxona guzaridagilar pul topishda chaqqon va ishbilarmonligi, taki pushta guzaridagilar esa savdo ishlariga layoqatliligi bilan ajralib turishardi. Qariyib hamma bir-birini taniydigan shaharda Safo zargarning o'g'li qayerga g'oyib bo'ldi. Shavkat Dilafruzga uylanganida Nozima 4 yoshli qizaloq edi. Bu 2,5 ko'ngil insonning taqdirlari o'xshash edi. Shavkatning xotini Gulshan 3 oylik kelinchakligida avtohalokat sababli dunyodan ko'z yumdi. Gulshanning vujudida 2 oylik gumonasi bor edi. Dilafruzning eri Toshpo'lat ham avtohalokat sabab halok bo'lganda mana shu Nozima bo'yida 3 oylik qolgan ekan. Shavkatni qayta uylantirish taraddudida yurgan opasi ishxonasida ko'pdan beri birga ishlaydigan hamkasbining qaynisinglisi Dilafruz haqida nihoyatda yaxshi gaplar aytdi. Uning taqdiri va ko'rguliklarini aytayotib, faqat qizi bor ekan 4 yoshli Shavkatjon. Uylanaman desang farzandi yo'qlar ham bor-ku. Shu qiz ko'nglimga yoqdi-da juda. Xokisorgina, munisgina, dedi ukasining ko'ziga mo'ltirab. Shavkatning yuragi jiz etib ketdi. Xayolidan Gulshan, u bilan qilgan orzulari o'tdi. Qiz ko'rishni orzu qilishayotgandi. Go'yoki o'sha Gulshan vujudida olib kelgan qizalog'i ko'z oldidan xayolida jonlangandek bo'ldi. Shu ayolga uylanaman, dedi qat'iy. Kichkinagina nikoh marosimi o'tkazildi. Dabdabalarsiz, shovqin-suronsiz, ikki yurti bir butun degandek, Dilafruz qizini ota-onasinikiga qoldirib kelgan edi. Shavkatning rosmona jahli chiqdi. Bola onasi bilan Dilafruz, siz bilan hayotimni tortishish bilan boshlash niyatim yo'q. Shu sabab, iltimos, e'tiroz bildirmang-da, Nozimani olib keling. Erining bu keskin talabidan so'ng, birga borib Nozimani olib kelishdi. Ikkovlari ham ishlagani sabab, qizaloqni yaqinlaridagi bolalar bog'chasiga joylashtirishdi. Kim tikkina baxt, Dilafruz qo'l oyoqlikkina, uyim joyim deydigan ayol edi. Shavkat esa ishbilarmon, topganini ro'zg'orga tashiydigan edi. Dilafruz hamshiraligidan tashqari chevarchilik qilar, Shavkat esa sport klubida yoshlarga kurashdan murabbiylik qilish bilan birga ishdan bo'sh paytlari kirakashlik qilardi. Boshida begonasiragan Nozima
Shavkatga asta-sekin ko'nikib qoldi. Oldin uyalinqirab turadigan qizaloq vaqt o'tishi bilan Shavkat ishdan kelganda oldidan choqqillab chiqadigan bo'ldi. U olib kelgan shirinlik, qo'g'irchoq, sovg'ani olardi-da, munchoqdekkina ko'zlarini pirpiratib mamnun iljayib qo'yardi. Dilafruzda homiladorlikning ilk belgilari paydo bo'lgan mahallar, sal tobi qochib, holsizlanib yurgan kunlarda Shavkatning o'zi Nozimani bog'chaga olib kela boshlaganda, qizaloq unga yanada yaqinlashdi. Bir kuni Nozimani qo'lidan ushlab bog'chadan chiqib kelayotganda, o'rta yoshlardagi ikki ayol ro'parasidan chiqib, u bilan bosh qimirlatib salomlashgan bo'ldi-yu, Nozimani quchoqlab ko'tarib olgancha, yuz-ko'zlaridan o'pib yig'lay boshladi. Qizaloq begonasirab, uni o'zidan itargancha, Shavkatga qo'lini cho'zib yig'lay boshladi. "Dada, dadajon!" Ayol uni mahkamroq bag'riga bosib, o'zini tanishtirishga tushdi yig'i aralash. "Men ammangman, Nozijon. Bittayu bitta jigarimdan qolgan yagonaginamsan-ku axir. Bobong bilan buvingga olib boraymi? Yur ketdik. U uzoq buvingga boramiz." Shunday degancha ayol Nozimani ko'targancha nariroqda turgan qizil Tiko avtomashinasi tomon yura boshlaganda Shavkat uni to'xtatdi. "Opa, to'xtang. Sizning holatingizni yaxshi tushunib turibman. Faqat onasidan ruxsat oling." Ayol to'xtab unga yoshli ko'zlarini tikdi. So'ng hiqillagancha unga dardini to'kib soldi. Onasi erga tekkandan so'ng bordi keldini yig'ishtirgandik ukajon. Alamdanmi, achchiqdanmi ish qilib, jigarimni tush ko'ribdilar onagina. Qizini so'rarmish. O'shanga surishtira-surishtira topib keldim. Shavkat ayolga rahmi keldi. Yig'lamsirab turgan Nozimani uning qo'lidan olib dedi. "Bizning uyimiz uzoqmas. Dilafruzni o'zim ko'ndiraman. Yuring opa, Nozima bobosi bilan buvisini ko'rgani boradi." "A qizim." Shavkatga Dilafruzni ko'ndirish oson kechmadi. Kelinchakligida ayriliqning toshi boshiga tushmagani yetmagandek, tana kinoya toshlari ham doldek yog'ilgan kunlarni unutish oson emasdi. Lekin bir so'zli, o'rni kelsa siyosatli, ko'cha bolasi bo'lmish Shavkat uni ko'ndirdi. Shu kundan boshlab Nozimani yo'qlab ammalari keladigan bo'lishdi. Nozimani o'zi Dilafruz bilan bayram, it hayitlarda keksa bobo buvisini yo'qlaydigan bo'ldi. Shavkatning bu odamoqunligi, mardligi ammalar va bobo buvi tomonidan ochiq e'tirof etilmasa-da, ich-ichlarida barisi uning yaxshi insonligini tan olishardi. Lekin baribir g'ayirlik odamga oshno ekanda. Nozima 7 yoshlarda edi o'shanda. Bir kuni odatdagidek Nozimani ko'rgani kelgan ammasi qizaloqning Shavkatga dadajon deya quchoq ochib yugurganini ko'rib, qoshlari asabiy chimirildi. Yolg'iz qolishganida kap-katta qiz begona erkakni dada deb chaqirishi nojoizligi, Nozimaning o'z otasi qabrda yotgani, Shavkat unga mutlaqo begonaligi haqida uzoq gapirdi. Yig'lab-yig'lab gapirdi. Esini tanib qolgan qizaloqning beg'ubor, mas'um ko'nglida birinchi dars ketdi. Shavkat o'z otasi emasligini, otasi o'lganini tushungach, unga mehri oldingidek bo'lsa-da, qaytib dada deya chaqirmay qo'ydi. Yo'q, Nozima Shavkatdan uzoqlashmadi. Oralarda boshqa o'gay ota va qizlardek devor hosil bo'lmadi. U faqat dada demay qo'ydi. Nozima o'zidan keyin tug'ilgan 3 o'g'il ukasini juda yaxshi ko'rardi. Shavkat esa bolalarini erkalatadigan bo'lsa Nozimadan boshlardi. "Avval ona qizimdan aylanay, keyin sen mish qilardan." Dilafruz shunday paytlarda mehr to'la ko'zlarini eridan uzolmas, yoshlarini tiya olmasdi. Mana erta endi Nozima 18ga kiryapti-yu, shu kungacha Shavkat bir marta ham uning ko'nglini og'ritadigan ish qilmadi. Nozimaga o'gayligini bildirmadi. Faqat bir martagina bu nozik mavzudan so'z ochdi Shavkat. Nozima 17 yoshga to'lgan kun unga oltin zanjir sovg'a qildi. Nozima shunaqa xursand bo'ldi, shunaqa quvondi. "Rahmat, katta rahmat," derdi tinmay.
Shavkat shu rahmatlar ortida dadajon so'zi ham aytilarmikin deya kutdi. Lekin aytilmadi. O'sha kecha Dilafruzga yuragini ochib dedi. Dili, Nozi meni dada dermekan qaytib. Bir kuni Shavkat ishdan ertaroq qaytdi. Dilafruz hali ishda, o'g'illari maktabda. Oshxonada sho'rva qaynab turganidan, choy damlanib turganidan Nozima uydaligi aniq edi-yu, lekin hovlida u ko'rinmasdi. Shavkat eshikdan kirib endi chaqirmoqqa og'iz juftlagan edi. Nozimaning xonasidan uning o'ksib-o'ksib yig'layotgan tovushini eshitib, yuragi qinidan chiqa yozdi. Tuflisini yechish ham esidan chiqib qizining xonasiga shoshildi. Nozima gilam ustida g'ujanak bo'lib yotgancha yig'lardi. Shavkatni ko'rib cho'chib o'rnidan turgancha ko'z yoshini yashirishga urindi. Nozi, nima bo'ldi? Nega yig'layapsan? Hech narsa, o'zim, boshim og'riyapti. Qiz yuzini yashirishga urinib xazingina javob berdi. Qizim, mendan yashirmay to'g'risini ayt. Kim seni xafa qildi? Jonimni sug'urib olaman. Ayt, qizim, nega yig'layapsan? Nozima hungrab yubordi. Yuzini kaftlari bilan yashirib, so'ngsiz yoshiga nomunosib bir dard jismi jonini o'rtayotgandek ich-ichidan otilib chiqayotgan faryodni to'xtatishga kuchsiz, ojiz, ilojsiz yig'lardi. Shavkat uni yelkalaridan tutib siltagancha so'roqqa tutdi. Gapir, nima bo'ldi? Nima bo'ldi deyapman? U boshqasiga uylanyapti. Meni ishontirib boshqasiga uylanyapti. Nozimaning bu gapidan Shavkat boshiga birov gurzi bilan urgandek garangsib qoldi. Uydan bemavrid chiqmagan, o'qishidan vaqtida borib, vaqtida qaytadigan qiz kim bilan, qachon, qayerda gaplashib, ishonib, ko'ngil berib ulgurdi? Agar Nozima xudo qilmasin, o'ylamay qadam bosib qo'ygan bo'lsa, bu Shavkat uchun o'limdan og'ir. El ulus biri aytmasa, bir og'ziga kuchi yetmagani, otasi tirik bo'lganda bundoq bo'lmasdi-da, deyishi mumkin. Odamni oriyati bor erkakni azaldan gap so'z o'ldirgan. To'xta, to'xta, shoshma. Kel bundoq o'tirchi. Shavkat qizni qo'lidan ushlab olib kelib o'rin kursiga o'tkazdi. Endi gapir, kim u? Nima deb ishontirdi? Faqat aldamay to'g'risini ayt. Uning ismi Alisher. Hiqqillab so'z boshladi Nozima. Mendan 4 sinf yuqorida o'qigan. Hozir pedagogika universitetida o'qiydi. Kechagi kungacha yaxshi gaplashib yurib, bugun uylanayotganini aytdi. Nozima yana hungrab yubordi. Shavkat hozir or-nomus, obro' uchun dunyoga o't qo'yishga tayyor edi.